Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, birodarlar. Mana bugun haftaning yakshanba kuni, bugun 7 iyul 2024 yil, biz Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'idamiz, ya'ni Sodiqjon ukamizni xonadonlariga kelganmiz. Qirg'iziston Bishkekdan akalar, mana metrajni bo'ladigan qo'zi qo'chqonlar kelibdi, jonivorlar. Obshi soni 110 tamas? 110 ta akalar, vabshe zo'rlardan kelibdi. Qo'zini legendalardan. Qo'zini haqiqatan katta ko'p deydiganlardan kelibdi, ha? Hozir ham akalar shu holatiga 6 oylik bo'lsa 80, 75 dan baland qo'zlar ekan jonivorlar. 75 bilasiz. 75 bilasiz. Ikki partiya bor, tavsiya qilaman. Addushi o'sha katta bo'ladiganini olaman deganlarga tavsiya qilaman akalar. Haqiqatan katta bo'lib ketadi mana shular. O'zi oyoq qo'llari bilinib turibdi, uzunligi, tanasi hamma tomonlama zo'r qo'ylar. Birinchi partiya, bu nechtalik bu, Sodiqjon? 50 ta bu. 50 ta. 50 ta. 50 ta o'sha 6 oylik atrofidagi qo'ylar. Tayyor jullarni olib qo'yilinglar. Sog'lom. Ha. Quloqlari ham shu uzun ekan, ha? Quloqlari ham uzun. Bular tarbiyasini bersaklar o'shunaqa chiroyli qilib 1000 dollarlik qo'chqonlar bo'ladi. Chiroyli qilib qarab olsa bo'ldi, yemini berib boqish kerak ularni. Quloqni qaranglar, akalar mana. Qulog'i nima uchun kerak? Ko'pchilik shuni yozyapti. Qulog'i ham naslini tozaligidan o'sha bolalari o'sha yaxshi bo'ladi, yaxshi zot beradi. Zotni tozaligidan dalolat beradi. Buni o'zi qo'y boqaydigan qo'y tushungan odamlar biladi. Ular ham kelishib yuryapti bular. O'sha zo'ragan haqiqatan ular qarayman ularni. Hazlagan qo'y emas mana shular hozir. Bitta so'raganga ham sotamiz Hayotbek aka. Siyomkasini alohida qilib tashlab beramiz. Siz kelinizcha o'zi bularni hammasini 10 ta, 5 ta qilib siyomka qilib qo'yganmiz. Ha, tayyor qilib, ha? Tayyor qilib. Masalan, so'raydi-yu, 2 ta tashlab ber, 10 ta tashlab ber, 20 ta tashlab ber deydi-yu. Ashularga tayyor qilib siyomka qilib qo'yganmiz. Yashangan va qo'ylar zo'ragan. Shunday tasha deyishimda shunday tashlaymiz, sirasi barakasini aytaveramiz. Xudo xohlasa, kalla boshlanib qo'ydi, mana bular akalar. Haqiqatan go'zal sovliq qo'ydi mana deb. Hamma sovliq qo'chqarmi? Sovliq yo'q, ha? Qo'chqar, yo'q. Sovliq kelib qolmadimi adashma bog'da? Yo'q, sovliq. Kecha chiqardik akalar Jahongir aka ham qo'ylarini. Nimada o'shindaqa bo'ladi mana shular, vashi kap turib ketadi. Ikki kishi bo'lganda shu 120 akalar kelib turaveradi, xudo xohlasa. Ammo qarash kerak. Sodiqjon qancha endi bu optimga qanchadan berasiz? Yaqin qilib sotadigan qilib ayting. Yo'lida qilib aytayinmi? Yo'lida qilib ayting. Hadi 2,5 million 26 davoman yana. Yo'q, unday emas. Topishtirib sotadigan narxda ayting. Sizni o'zi bilasiz-ku, muammosi yo'q bizda. O'zingiz birinchi qo'lsiz baribir, o'zingiz olib kelyapsiz. Bilasiz. Bishkekdan. 22,5 ana. Bir joyga. Bir joyga. Yaxshi, 22,5. Kam bor. Kami ham bor ana. Kami ham bor. Yana ozgina yopishtirib olsangiz juda zo'r bo'lardi, Sodiqjon. 22,5 yaxshi aytdingiz. Yana yopishtiring, xudo xohlasa bugun salqin bo'lyapti, tirs olib qo'ya qoling, dam olish kuni. Bugun dam olish kuni, ha? Ha. Bugun dam oluvchilarga 21 dan. Bo'ldi, zo'r bo'ldi. Endi qalay bo'ldi? Endi so'ramayman. So'ramang ham. 2 million 100 dan. 2 million 100 dan zo'r narx. 2 million 100 dan. Mana. Akalar, Liboy qo'yiga kelib solishtiraverasiz. Shu Namangan territoriyasiga kelib qolsangiz, o'sha Qubitda masalan savdogarlar ko'p-ku. Qo'ylarni solishtirib kelib, mana shu qo'ylar bitta ko'ringlar. 100% olasiz, xudo xohlasa. Keyin bunday narsa qarang. 10 ta, 5 ta, 20 ta chiqarib ber deydi-yu. Tanlab. Ha. Ha. Ularga 2 million 300 350 qilib chiqarib beraman. Endi yaxshisidan chiqarib beraman. Yaxshisidan chiqarib beraman. Tanlab olsa endi qimmatroq bo'ladi. Ha. Eng pastidan chiqarib ber deydigan bo'lsa, 2 million 50 mingdan 5 ta chiqarib beraman. Mana 2 million 50 dan kichinalari. Ha, 2 million 50 dan 5 ta chiqarib beraman. Kattalaridan 23, 22,5, 22,5 bo'lib qoladi. Holatiga qarab. Ha. Uni kelishamiz, deng? Ha, 24 ga bormaydi, 23 ga deb boraveradi. Tanlashi zo'ri. Ha, zo'ri. 10 ta, 15 ta olaveradi, 20 ta oladi. Ha. O'shalarga masalan 23, 23 yarim ga deb boradi. 24 ga. Tanlab olsa-da. Ha. Endi hayda o'rtasini bo'lib olsa ham 21 dan ketadimi? Unda ketadi. Ketadimi? Endi 25 dan shunday bo'lib haydang desa, ha? Ha. Ketadi, akalar. Lekin Abdush tavsiya qilaman, aka, qo'ylar zo'ri kelibdi. Mana inshaalloh. Siyomkasini qilib qo'yganmiz hammasini. Shu 10 ta yirigidan tashlab ber deydiganlarga tashlab beramiz. Oq qaranglar, uzunligini. Bularda faqat akalar jicha uzoqroq boqasiz, oddiy qo'ylarga qaraganda konsovka zo'r bo'ladi ularda. Kiloni yoradi, bo'yni yoradi, ana qo'ylarga qarang. Go'dani ko'ram. Mana. Go'dani yaqindagina mana shular, vashi zo'r qo'chqonlar. Mana shulardan chiqarib beraman, uzun uzun. Endi xom taxmin aytyapmiz, bo'ylarni o'lchab bizga tashlab bering, bora olmaymiz, uka yoki aka desa o'lchab beraverasiz, ha? Bo'ylarni o'lchab, siyomkasini qilib tashlab beramiz. Mana mana shu qo'y ketyapti deb siyomka qilib beramiz. Borganda o'lchab olaveradi. Borganda ham o'lchab olaveradi. O'sha metr chiqmasa qaytarib olaveradi. Undan muammosi yo'q o'g'lim. Mana akalar. Zo'rnaqa kerak, xudo xohlasa Sodiqjon birinchi qo'l o'zlari o'zi Bishkekka boradi, bir haftadan bir marta Bishkekka borib keladi. Xudo xohlasa zo'rlanadi. Ikkinchi partiyasi kichikroq variantimi? Shuni qorasi, bir xil. Shuni qoralari. Mana. Shuni qoralaridan.
Qozini qaran. Sekin, sekin, sekin. Vaf shikillasak mana mana shunaqalardan qilib beramiz ana. Yo'q. Aynaqalari ko'pda. Laytirsizlar turinglar. Birodarlar qorasi mana. Qop qoralardan kashtalari ham bor ekan. Lekin qo'ylardan akalar suyak vashi baqvat ekan. Kecha telefon qilgan akalarimiz, hojibolarimiz, tog'alarimiz ko'rgan bo'lsa, mana olinglar akalar. Kecha gaplashib 3 ta 4 tasi bilan boramiz. Tavsiya qilaman deb ketdim. Siz ko'ryapsiz-ku. Yoqqanini tavsiya qilaman deb o'zimiz sekin kelishib olamiz deganlar bor. Mana tavsiya qilaman mana shularni. Ashi katta qo'yib bo'ladi mana shular. Xudo xolasa egasining qo'liga tushib qolsa, yaxshi mehr berib boqirsa, bular xudo xolasa 1 metrga oshib ham ketadi. Kecha Jahongir akamni chiqardik-ku Marg'ilonda. Xuddi shunaqa yirik qo'zlar bo'ladi mana shu katta qo'ylar bo'ladi akalar. O'zi qo'zini turishidan ma'lumda. Bu nechta buni soni? O'z salomat bo'ling. 60 ta, 60 ta. Soni 60 ta. Ha, bu soni 60 ta. Soni 60 ta. Hozirgilarda sherik faqat qoralar ekan. Ha, shuni qorasi. Xiyol kichikroq ekan. Ha? Ha? Yopashdi bir xil, birozda qora. Kichikroqda tanoli gaplar, juda kichikroq, juda kichikroq. Juda kichik urman kaltaydan. Kaltadan urman, urman. Kaltadan. 60 ta soni. 60 ta turaman. Nuqsoni bor yo'q ichida. Ulus bizga qolaveradi. Undan muammosi yo'q. Ha, unda kirasi ko'rib qo'yganmiz, unda qilib kirasi ko'rib. Ularga. Ko'ryapsizmi? Sidit yomni seni qilib. Sodajon qancha qilib berasiz 60 tasini olgan? Optimga gapiring, 30 ta 20 ta bo'lib-bo'lib olganga, xullas optimga. Hayotbekka men buni 23, 22 demayman. Men buni sotqani chiqaryapman, men buni o'ynatgan emas. Ha. Nega bunday qilib videoga chiqargani? Vaqti yo'q, buni sotish kerak. Sotish kerak. Bitta aytaman, narx so'ramaysiz. Yaqin qilib ayting. Dangal aytib qo'yalaymi? Dangal ayting. Bo'ldi, 21 dana bo'ldi. Bo'ladimi? 21 dan hozirgilarda aytdingiz-ku? O'shan narxida ta mana. Yo'q, u narxida bo'lmaydi. Dangal yopishtirib ayting, Sodirjon. Bugun dam olish, ertaga ish boshlanib ketadi, ertaga dushanba. Bo'ldi, dam olishlar uchun ad dushanba. 2 dan bo'ldi. Bo'ldi, zo'r, bo'ldi, so'rayman. Buni sotish kerak maqsad. 2 milliondan. 2 milliondan. Keyin bir narsa, bir borib, kelgan odam bir solishtirib ham ko'rib olsin, qo'ydi. Yaqin atrofdan qo'ydi. Ha, yaqin atrofdan qo'ylarga bir solishtirib ham ko'rib olsin, muammosi yo'q. Ana. Lekin agar 2 milliondan bori zo'r narx. Endi menga qarang Hayot aka, mana bu kirasi ko'rib qo'yganmizmi? Ha. Bularga mana syomka qilib qo'yganmiz mashinalarni, mana 10 tonta qilib. Ha. Mashinalardan 10 tonta tashlab berdingiz-ku? Ha. Ana shu tashlab ber desa, ha. Mana shu qo'yladi, masalan 23 ga deb borardi. Tanlasa-da endi. Ha, 22 yarim, 23, 22, 23 yarim ga deb borardi. Akalar 2 million 200dan chiqayotgan qo'ylar narxini hozir 2 milliondan qo'yib yubordi. Ishonavering. Ha. Addush tavsiya qilaman. Mana mana mashinalarni tanlab olishga 22 yarim, 23 qilib beraveramiz. Mana katta kattalar. Lekin shuni haydab bo'lib 10 ta 15 tashini tanlamasin bo'lib olsa ketaveradimi 2 dan? Ketaveradi, 2 dan ketaveradi. Bo'lib olaman desa shuni yarmini 2 dan beraman. Zo'r gap, yashang. Shunaqa arzonlardan tez olib kelib turing. Yo, bugun dam oluvchilarga sotaman aka, maza qilsin bir. Ana. Yo'q. Uyda o'tirib shu Telegramda yozsa, andagi masalan, nakasasini ham tashlab beraveramiz. Kelib ko'rishaveradi. Ha, kelib ko'rishaveradi. Boshqa qo'ylardan ham ko'rsatasiz, va? Ha, qo'ysangiz. Ko'rsatilaveradi. Tashlab beraveradi. Qanaqasi kerak bo'lsa tashlab beramiz. Keyin hozir shunday telefon qilib, aka menga 10 tasi syomka qilib tashlab ber desa, shunday tashlaymiz. Jo'natiladi, mana shuni jo'natamiz sirasi. O'lchab ham yo'g'ini. O'lchab, bo'yini o'lchab beramiz. Nomerni ayting, Qodirjon. Telefon nomer 93lik. 93lik. 894 71 71, ha? Yana bormi? Bitta nomer, mana shunga telefon qilinaveradi. 88lik. 694 74 U ham 71 71, ikkita 71, ha? Ikkalasi ham oxiri ikkita 71 71 ekan. Xudo xolasa kelaversam Namangan, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'iga kelaversizlar, akalar. Ammo qo'ylarni addush tavsiya qilaman. Men pastdan kuzatib turgan obunachilarga mana olinglar, xudo xolasa rahmat aytasizlarga. Hayajon yoki aka, qo'ylari zo'r katta bo'ldi. Menga videosini tashlab berasizlarki, o'zim Telegramda sotib beraman ularni. Sog' bo'linglar, yaxshi kunda ko'rishguncha, xudo xolasa Sodirjon arzonlardan kutib qolamiz yana. Bo'ldi aka. Xudo xolasa salom. Bozor olamidan eski klientlarga yo'lda qilib bering. Inshaalloh. Yaxshi.